Assalomu alaykum aziz obunachilar, kanalimizga xush kelibsizlar. Kanalimizda yangi bo'lsangiz albatta obuna bo'linglar. Keyingi videolarimizni ham tomosha qilib boring. Biz bilan birga qoling. Bugun biz sizlarga taqdim etayotgan liboslarimiz uyda ko'chada kiyishga mo'ljallangan xalat va ko'ylaklardir. Ko'ylak va xalatlardan andoz olgan holda bir-biridan chiroyli liboslar tiktirishingiz mumkin. Tikuvchilarimiz ham shu liboslar asosida chiroyli modadagi liboslar yaratishi mumkin. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'ling. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Keyingi videolarimizni ham albatta tomosha qilib boring, chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Telefon raqamim bilan Telegram silkamni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Shu silka yoki telefon raqam orqali bog'lanib bizga murojaat qilishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz shu telefon raqami yoki Telegram silkasi orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. O'z sharhlaringizni kommentariyaga yozib boring. Biz ham shu kommentariyadagi savollaringizga, sharhlaringizga javob yozishga harakat qilamiz. Biz bilan birga qoling, bizdan uzoqlashmang. E'tiboringiz uchun rahmat.